g'alla rizq ro'zimiz. Joriy yilda ham barcha hududlarda bo'lgani kabi Qiziriq tumanida g'alla mavsumi uyushqoqlik bilan olib borildi. Joriy yil g'alla mavsumi uchun tumanda 13 otryad shakllantirilgan bo'lib, 27 ta kombayn, 74 ta donni tashish texnikalari, 4 ta texxizmat avtomashinalari hamda 7 dona atu yoqilg'i bilan ta'minlash uchun o'rish jarayoniga jalb etildi. Bugun qiziriqlik bobo dehqonlarning quvonchi cheksiz. Boisi Qiziriqda tashkil etilgan Surxon Cotton Cluster tomonidan g'alla rejasi o'z vaqtidan erta bajarildi. Agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida bajarilganligi, yangi haydov texnikalari olib kelinganligidir.